Korquvni yutib, g'azabni ko'chib yo'l yurdim. Iztirob shamida yonib kul bo'ldi yo'limiz. Umid ushquni ham entropiya bag'rida sondi. Cheksiz tunishida insoniyat qichqiriqlar bitdi. Zulmat qo'ynida titraydi yarador qalbimiz. Haqiqat qabridan faryod soladi ruhimiz. Vayron qasrlar ichida adashib o'tdi so'ngimiz. Chuqur tun ichida yo'l izlab bordi qadimiz. Abadiyat sahifasida iz qoldirdi ismimiz. Og'riq bayrog'imiz, g'urbat esa yurtimiz. Zanjirdan yasirlarda chiriydi taqdirimiz. Qiyomat kunida ham ochmaydi faryodimiz. Onamning qo'lida ishonch gullab o'sgandi. Hayotning zarbasi uni ham yerga ko'mdi. Yer titrar, dengizlar qizil daryoga to'lar. Shohlar kular, taxtlar ham tuproqqa yo'qolar. Ammo oddiy bir odamning faryodi qoladi. Qiyomatning yuragida chaqmoqdek shar soladi. Faryodim abadiyatning devorlarini yoradi. Farishtalar ham bunga chora topolmay qoladi.